Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz BNZ Industry Support korxonasi O'zbekistonda Leica Geosystems korxonasini yagona rasmiy vakili bo'lib, o'zimizda ko'rib turganingizdek avtorizatsiyasiga ega servis markazimiz o'z ish faoliyatini yuritadi. Xizmat ko'rsatish markazi Leica Geosystems korxonasi nazorati ostida va olib borilayotgan texnik ishlari Leica Geosystems standartlariga muvofiq amalga oshiriladi. Servis xizmati ko'rsatilgandan so'ng ayrim holatlarda mijozlarimizning talab va istaklariga ko'ra geodezik o'lchov uskunalari dala sharoitida ham tekshiriladi. Vaqtingiz va mablag'ingizni tejash uchun Leica Geosystems rasmiy vakili bo'lmish BNZ Industry Support korxonasidan turli xil geodezik o'lchov asbob uskunalarini xarid qiling va servis markazi xizmatlaridan foydalaning.